Fransiyada koronavirus infeksiyalari soni ortib bormoqda va shu bilan birga vaksinani joriy etish loyihasi atrofida siyosiy keskinlik kuchaymoqda. Bu hujjat emlanmaganlarning kinoga borishi yoki poyezdda sayohat qilishini imkonsiz qiladi. Qonun chiqaruvchi assambleya jang maydoniga aylangan. Muxolifat bosh vazirdan parlamentga chiqishini va prezident Makronning ko'pchilikni hayratga solgan so'zlarini tushuntirishni talab qilmoqda. Britaniyada har kuni 200 mingdan ortiq holat qayd etilganiga qaramay, bosh vazir Boris Jonson hozirgi to'lqinni qo'shimcha cheklovlarsiz o'tirishga tayyorligini ta'kidlamoqda. Ajoyib milliy sa'y-harakatlar tufayli biz Buyuk Britaniyada sezilarli darajada himoyani ta'minladik va shunday qilib Rojdestvo oldidan kiritilgan B rejasi choralari bilan biz Omikron to'lqinidan hech qanday cheklovlarsiz omon qolishimiz mumkin, dedi u. AQSh prezidenti Jo Bayden COVID bilan kasallangan bemorlarni davolash uchun Pfizer kompaniyasidan yangi dorini zaxira qilmoqda. Omikron juda yuqumli va tarqalish tezligi biz ko'rganimizdan biroz farq qiladi, dedi Bayden amerikaliklarga murojaat qilib. Shu bilan birga Xitoy o'zining nol COVID strategiyasini davom ettirmoqda. Rasmiylar deyarli 1.5 million aholiga ega shaharda lockdown joriy qilishlari uchun 3 holat yetarli bo'ladi. Avvalroq Sian shahrining 13 million aholisi karantinga olingan edi. Qozog'iston hukumati iste'foga chiqdi. Tegishli farmon 2 yanvar kuni mamlakat janubiy g'arbida boshlangan suyultirilgan gaz narxining oshishiga qarshi norozilik namoyishlari fonida respublika prezidenti Qosim Jo'mart To'qayev tomonidan imzolandi. Chorshanba kuni ijtimoiy va iqtisodiy masalalar bo'yicha yig'ilishda To'qayev inqirozda hukumatni, shuningdek milliy energetika kompaniyalarini aybladi. Bir kun avval prezident Mangistov viloyati va Olmaotada favqulodda holat joriy etib, vatandoshlarni jamoat tartibini buzmaslikka chaqirdi. Fuqarolik va harbiy idoralarning binolariga hujum qilish mutlaqo noqonuniydir. Bu jazolanishi mumkin bo'lgan jinoyatdir. Hukumat yiqilmaydi, bizga ziddiyat emas, balki o'zaro ishonch va muloqot kerak, dedi Qosim Jo'mart To'qayev. Vazirlar mahkamasining iste'foga chiqishi namoyishchilar uchun birinchi imtiyoz emas. Avvalroq hukumat komissiyasi mamlakatning ayrim hududlarida gaz narxi arzonlashganini e'lon qilgan edi. To'qayev yoqilg'i narxini vaqtincha tartibga solish bo'yicha ko'rsatma berdi. Kadrlar almashinuvi hokimiyatning turli bo'g'inlariga ta'sir ko'rsatdi. Respublika davlat kotibidan tortib mahalliy politsiya rahbariyatigacha ayni paytda namoyishchilarni tarqatish maxsus texnikalar yordamida amalga oshirilmoqda. Dastlabki ma'lumot ma'lumotlarga ko'ra, Olmaota va poytaxt Nursultonda yuzlab odamlar hibsga olingan. Italiyada COVID-ga qarshi yangi preparat ishlab chiqildi. Ushbu preparat dekabr oyining oxirida mahalliy regulyator tomonidan tasdiqlangan. COVID belgilari boshlanganidan keyin birinchi 5 kun ichida dori qabul qilingan bo'lsa, bu yordam berishi mumkin. Kasallikning keyingi bosqichlarida u foydasizdir. Patrisia Papoli, Fan va texnologiyalar qo'mitasi rahbari. Tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, preparat kasalxonaga yotqizish yoki o'lim xavfini taxminan 30%ga kamaytiradi. Shuni ta'kidlash kerakki, bu kasallikka qarshi kurashning qo'shimcha vositasidir va emlanish hamma uchun asosiy bo'lib qoladi, dedi u. Preparat yuqori xavf guruhidagi 18 yoshdan oshgan odamlarga mo'ljallangan. 5 kun ichida 2 kapsula iste'mol qilinadi. Dori ba'zi hollarda, xususan homilador ayollar uchun tavsiya etilmaydi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, uning samaradorligi 50%ni tashkil etdi, ammo keyinchalik u 30%ga qisqardi. Chorvachilik fermalarini barqaror qiling yoki ish joylarini o'zgartiring. Gollandiya hukumati mahalliy chorvadorlarni ushbu tanlov bilan qarshi oldi. Rasmiylar loyiha uchun 25 milliard yevro ajratish niyatida. Uning maqsadi qoramollar sonini kamaytirish orqali issiqxona gazlari chiqindilarini kamaytirishdir. Bizni deyarli jarga itarib yuborishdi, deydi fermerlar. Korn de Roy, fermer. Menimcha siyosatchilar hali ham fermerlardan fikr mulohazalarini so'rashlari va bizga nima kerakligini aniq tushunishlari kerak. Gollandiya kichik davlat, bizga ko'p narsa kerak. Bu mumkinmi deb o'zimizdan so'rashimiz kerak, deydi u. Fermerlar huquqlari himoyachilari hukumat siyosatini tanqid qildi. Hukumat fermerlarni va fermer xo'jaliklarini modernizatsiya qilishga undash o'rniga biznesdan chiqib ketganlarga kompensatsiya to'lash uchun ortiqcha mablag' ajratmoqda. Siak Vandertak, fermerlar kasaba uyushmasi raisi.
Biz ekologik o'tishning dastlabki bosqichidamiz, lekin jamiyat va siyosatchilar buni amalga oshirishi kerak. Bizga va pul va joy bering deydi u. Niderlandiyada qariyb 4 million bosh qoramol, 12 million cho'chqa va 100 million tovuq bor. Kichik qirollik qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish bo'yicha dunyoda 2-chi o'rinda turadi. Niderlandiya qishloq xo'jaligi sektori mamlakatdagi barcha issiqxona gazlari chiqindilarining 16% ni tashkil qiladi. Saxalin viloyati yomon ob-havo bilan qoplangan. Seshanbaga o'tar kechasi viloyatning ko'p qismi siklondan zarar ko'rdi. Ko'rinish deyarli nolga teng bo'lgani uchun bir qator avtomagistrallar harakati taqiqlandi. Yujno-Saxalinsk aeroporti aniq ob-havo sharoitlariga qarab ishlaydi. Ayrim reyslar kechiktirildi. Siklon davomida yo'l xizmatlari safarbar qilindi. Qorni tozalash va olib tashlash uchun 100 dan ortiq texnika jalb qilindi. Tibbiy ta'lim va ijtimoiy muassasalarga, avtobus bekatlariga o'tish joylarni tozalash ustuvor vazifadir. Qor ko'chkisi xavfi tufayli odamlardan tog'larga chiqmaslik so'raldi. Meteorologlarning prognozlariga ko'ra, yaqin kunlarda kuchli qor yog'ishi ham kutilmoqda. Xitoy yadro urushi va qurollanish poygasining oldini olish to'g'risidagi deklaratsiyalarni qo'llab-quvvatlaydi, ammo hozircha ommaviy qirg'in qurollari arsenallarini qisqartirish tashabbuslariga qo'shilish niyatida emas. Pekinda ular kelajakda bunday kelishuvlar imzolanishini istisno qilmasliklarini aytishmoqda. Hammasi yadroviy klubdagi kuchlar muvozanatiga, birinchi navbatda qurolsizlanish bo'yicha Rossiya-Amerika dasturlari muvaffaqiyatiga bog'liq bo'ladi, dedi Xitoy Tashqi ishlar vazirligining qurol nazorati departamenti direktori Fu Kongsun. Agar ikkita yadroviy qudratli davlat o'z qurollarini qisqartirishda davom etsa, ular bu qisqartirish bo'yicha bizning darajamizga yetganda, biz ularga qo'shilishdan xursand bo'lamiz. Bu bosqichma-bosqich yondashuv bo'lishi kerak. Unga ko'ra, ikki qudratli davlat o'zlarining yadroviy imkoniyatlarini sezilarli darajada Xitoy bilan taqqoslanadigan darajaga, keyin esa Fransiya va Buyuk Britaniya darajasiga tushirish kerak. Fukongning qayd etishicha, ayni paytda Xitoy o'zining strategik qurollarini modernizatsiya qilish niyatida. Noyabr oyida Pentagon qurolsizlanish bo'yicha muzokaralar fonida Xitoy Xalq Respublikasi 5 yil ichida yadro arsenalini 2 barobar oshirishi mumkinligini aytdi. Xitoy Tashqi ishlar vazirligi buni rad etadi. Biz yadroviy salohiyatimizni milliy mudofaa uchun zarur bo'lgan minimal darajada ushlab turamiz, deb tushuntirdi Fukong.